O'zbekiston Respublikasining davlat boji to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishga muvofiq mol-mulkni ijaraga berish, qarz shartnomalarini tasdiqlash, avtomobilni boshqarish uchun ishonchnoma olishda to'lanadigan davlat boji miqdorlari kamaytirildi. Notarial xizmatlarning soddalashtirilishi natijasida e'tibor bering, yiliga 100 milliard so'mdan ortiq mablag' aholi ixtiyorida qoladi. Birinchidan ushbu qonun ko'chmas mulkning quyidagi turlariga, ya'ni yer uchastkalariga, binolarga, inshootlarga, shu jumladan qurilish tugallanmagan obyektlarga, ko'p yillik dov daraxtlarga, mulkiy majmua sifatidagi korxonaga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishga nisbatan tatbiq etilishi belgilanmoqda. Ikkinchidan, davlat tomonidan ro'yxatdan o'tkaziladigan ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar va cheklovlar, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish ketma-ketligi belgilab berilmoqda. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishdagi vakolatli organlarni belgilandi. Shuningdek, bu vakolatli organlardan tashqari vositachilar, notariuslar, davlat xizmatlari markazlari, rieltorlik tashkilotlari, banklar va xususiylashtirish masalasida davlat aktivlarini boshqarish agentligi. Ro'yxatdan o'tkazuvchilarni vakolatlari belgilanyapti. Ular davlat xizmatchisi bo'lganligi uchun ularga ma'lum bir cheklovlar ham o'rnatiladi. To'g'ridan to'g'ri ko'chmas mulkka bo'lgan huquqni ro'yxatdan o'tkazishda qanaqadir manfaat yuzaga kelishi mumkin bo'lgan holatlarda o'sha ko'chmas mulkka nisbatan ro'yxatdan o'tkazish harakatlarini amalga oshira olmaydi. Ya'ni mana shunday cheklovlar ham o'rnatilyapti. Bu korrupsiyaga qarshi olib borilayotgan tadbirlarda ham juda muhim bir o'zini o'rni bor. Shuningdek, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatdan o'tkazishda ro'yxatdan o'tkazuvchidan tashqari bosh ro'yxatdan o'tkazuvchi maqomi belgilanib, ularning huquq va majburiyatlari belgilanmoqda. Qolaversa, yer uchastkalariga bo'lgan huquqni davlat ro'yxatdan o'tkazish asoslari, yer uchastkasiga bo'lgan huquqlarni belgilovchi hujjatlar, shuningdek, ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatdan o'tkazishni rad etish asoslari aniq qilib ko'rsatilmoqda. 60 dan ziyod huquq belgilovchi hujjatlar aniq ro'yxat ko'rsatildi. Ya'ni huquqni ro'yxatdan o'tkazish uchun nima asos bo'ladi? Shuningdek, ko'chmas mulkni birlashtirish va bo'lish. Mana shu ikkita holatda kimga murojaat qilish kerakligi, nima asos bo'lish kerakligi, nima qilish kerakligi biror bir hujjatlarimizda yo'q. Buni belgilashda ham faqat tartibni belgilash emas, imkon qadar soddalashtirilgan holatda belgilash ko'zda tutilgan. Xuddi shuningdek, birlashtirilganda ham qanaqadir qo'shimcha huquq belgilovchi hujjat nimadir taqdim etish shart emas. Shuni e'tiborga olish kerak, bu aytganimdek, bu huquq ro'yxatdan o'tgan ko'chmas mulklarga nisbatan va mulkdorlarni barchasi birdek rozi bo'lgan holatda amalga oshiriladi. Agar ma'muriy hududiy birlik o'zgarganda, ya'ni oddiy aytadigan bo'lsak, chegara o'zgaradigan bo'lsa, mana shunday vaqtda kadastr organi reyestrga o'zgartirish kiritish bilan bog'liq bo'lgan harakatlarni barchasini ulardan ariza olmasdan, to'lov undirmasdan bepul amalga oshirib beradi. Sohada raqamlashtirish uchun juda katta resurslar ajratildi. Buning natijasida kadastr agentligining butun moddiy texnik bazasi yangilanib, data sentrlar ishga tushirildi. Onlayn geportal yaratildi. Qog'oz ko'rinishda bor bo'lgan ma'lumotlarni hozirgi kunda elektron raqamli reyestrga shakllantirilib, joyi, geografik o'rni, huquqiy maqomi, egasi to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi shakllantirildi. Bu ma'lumotlardan hozirgi kunda agar foydalanadigan bo'lsak, aytaylik, istalgan hududdagi istalgan obyektni joylashuvi, egasi, maydoni, sifat, miqdor ko'rsatkichlar haqidagi ma'lumotlarni bemalol olish imkoni yaratildi. Bu bilan har bitta qarich yer maydonida yerdan foydalanuvchilarni haqiqiy egasi to'g'risidagi ma'lumotlar bazasi shakllantirildi. Raqamlashtirish natijasida bir qancha yengilliklar yaratildi. Ya'ni avvallari kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish uchun fuqaro filiallarga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilish kerak edi. Hujjat tayyor bo'lgandan so'ng kelib yana olib ketishga majbur bo'lardi. Bugungi kunda raqamlashtirish orqali muddatlar qisqarishiga erishilgan bo'lsa, taqdim etish ham shuncha soddalashdi. Bu portalimiz hozirgi kunda ochiq portal bo'ladi. Undan tashqari davrestr.uz saytimiz yaratilgan. O'sha tizimga kirib, fuqarolarimiz o'ziga tegishli bo'lgan ko'chmas mulkka to'g'risida ma'lumotlarni batafsil maydoni, sifat ko'rsatkichlari, miqdor ko'rsatkichlari, taxt bor yo'lligi to'g'risida bemalol ma'lumot ochishlari mumkin. Bizda bir qancha ochiq ma'lumotlar portalda e'lon qilib borilmoqda. Bugun kunga kelib mamlakatimizdagi barcha yer maydonlari qariyb 93% mana shu kartada elektron hisobga olish ishlari yakunlandi. 90%ga yaqin qismi davlat ro'yxatidan o'tkazilib, bu haqdagi guvohnomalar taqdim etildi. Yil yakuniga qadar bu jarayonlar to'liq yakunlanadi. Bu bilan esa yer maydonlarining o'zboshimchalik bilan egallab olinishi, ijtimoiy soha obyektlarini boshqa maqsadlar uchun berib yuborilishining oldi olinadi. 2023 yilning 1 yanvaridan boshlab barcha ma'lumotlar mana shu dastur orqali ro'yxatdan o'tkaziladi va kelgusida davlat tomonidan kafolatlanadigan rasmiy manba sifatida hisoblanadi.